Şu ajratma kredit, şerim krediti. Şerim krediti aslında Halk Banki'nde iki xil usulda ajratiladi. Online usulü var, offline. Online degani shu kelib turib, xazina degan programmamiz bor. Mobillar var, shuni o'rnatib olasizdan keyin shu orqali ajratiladi. Bunda 20 ming o'zani ajratiladi. Asosan shu bilan tanishtirib o'tmoqman sizlarga. Hozir boshqa banklarga borsangizlar, boshqa banklarda paxka bunday hujjat qilib, ortiqcha pul qo'yib, shuni olasizlar. Bizlarda keladi, kafil odam keladi, talaba keladi, xazina programmasi o'rnatadi, xazina orqali 20 ming ajratiladi. Benim kreditim talabaning 1 yillik kontrakt to'lovini ajratiladi. Qiz bolalar bo'layotganimizda qiz bolalarga foiz to'lanmaydi. Bitirgandan keyin 7 yildan keyin 7 yil bitirgandan keyin plus 6 oydan keyin to'lab boshlaydi. Qiz bolalar. Bolalarning lekin foizini to'laydi. Foizini 14% ajratadi. Keyin ipoteka kreditlarimiz bor. Ipoteka kreditlari shuna bir necha bozordan uy satib olish, ya'ni toza turmak, donlardan joy satib olish